axborot xizmati doim yaxshi darajada tashkilotdagi har xil boshqarmalar yoki bo'limlar ichida eng oldinda turishi kerak va ana shu orqali ana shu tashkilotni yuzini ifodalab bera oladi va shundagina deb o'ylaymanki jurnalistlarga bo'lgan ishonch ham jamoatchilik o'rtasida xalq orasida ishonch ham shundagina jurnalistlarga doim bitta narsani men alohida ta'kidlagan bo'lardim qo'rqmaslik kerak umuman qo'rqmaslik kerak oldinga yozaverish kerak nima deydi eshik taqillayvergandan keyin baribir ochiladiku xuddi shunday qo'rqmasdan oldinga harakat qilaverish kerak va ularda hammasida juda jahd tilab qolaman barchasi barcha jurnalistlarimiz omon bo'lishsin muhimi sog' bo'lishsin Jurnalistlar axborotni, ma'lumotni xalqqa xolis yetkazishimiz uchun ham matbuot xizmatlari juda faol harakat, faol ishtirok etishlari kerak. Demak, umuman respublika yoki mana Toshkent shahar tumani hokimliklari matbuot xizmatida Uchtepa tumani hokimligi keskin farq qilib turadi. Biz postlarni kuzatib boramiz. Tezkorlik bilan reaksiya berasizlar demak, har bir murojaatga, har bir qandaydir muammolarga har bitta narsaga demak tezkorlik bilan reaksiya bildiriladi. Aynan shu jihat juda ahamiyatli hozir. Bayram munosabati bilan sizni, sizni jamoangizni ham chin yurakdan tabriklaymiz. Ijodiy parvozlar tilaymiz. Faollikdan charchamang. Umuman Uchtepa tuman hokimligi faoliyatiga ham rivoj tilaymiz. Ну, если говорить немножко шутя, то я оцениваю так, что за вами приходится поспевать, за каждыми пресс-службами, они стали активно работать, поэтому нам приходится уже расширять штат. И нас радует, что информация предоставляется достаточно уже активно. Мои пожелания, ну, в первую очередь, не болеть в связи с текущей пандемией, да, не дай бог заболеть, поэтому я вам желаю здоровья. Второе, я вам желаю супер не уставать, потому что я вижу и знаю, что вы работаете много часов каждый день, порой даже без выходных. Я желаю, чтобы ни в одних районах не происходили ЧП. Masalan, ochig'ini men tasavvur qilmasdim, ilgari bir 5 yil ilgari Toshkentning 11 ta tumani demak, mana yana yaqinda yangisi ochildi, 12 ta tumanda shunday bo'lishi, Toshkent shahar hokimligini o'zining axborot xizmati bo'lishi, buning maqsadi birinchidan shu xalqqa yaqin bo'lish, ikkinchidan bo'layotgan islohotlarda mansabdorlar bilan jurnalistlarni va jamoatchilikni o'rtasidagi yaxshi bir ko'prikni o'rnatish va uchinchisi bugun juda ko'p o'sish nuqtalari bor. Xususan Uchtepa tumanida ko'p o'zgarishlar bor. Biz shularni ko'rsatib berishimiz. To'rtinchisi bu xalq muammolari. Baribir hayot bor ekan, muammo bor. Bugun axborot xizmatlari mana shu muhim o'rtadagi muhim pog'onani bajarishyapti. Shuning uchun o'ylaymanki, bugun juda ko'p o'zgarishlar bor. Mana bizning universitetda ham ikki tilda axborot xizmatlari bo'yicha alohida yo'nalish bor. Shuning uchun o'zi umuman media olamiga, kommunikatsiya olamiga katta e'tibor berilayotgani bu shu yangi O'zbekistonni yangi chehrasi. Matbuot xizmatlari deganda mana shu tashkilotni va korxonani yuzini tushunaman men. Juda ham so'nggi paytlarda matbuot xizmatini ancha tezlashganini, rivojlanganini va ular berayotgan informatsiyalar juda ham yana ham takomillashib xalqqa yaqinroq tilda demoqchiman, xalqqa yaqinroq tilda va oddiy qog'ozlardagi raqamlardan emas, balki qilingan ishlardan iborat statistika bilan ular o'z chiqishlarini qilyapti. Mana shuning uchun matbuot xizmatini faoliyatiga juda ham yuqori baho beraman. Barcha hamkasblarimni, barcha jurnalistlarni shu temirdan qattiq guldan nozik hamkasblarimni bayram bilan muborakbod etaman.